Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. A Seriya jamoalari tarkibini kuchaytirish maqsadida o'zlariga mos o'yinchilarni qidirmoqda. Mavsum boshlangandan beri A Seriyada birorta g'alabaga erisha olmagan Cremonese vaziyatni o'nglash uchun yanvardan boshlab yangi futbolchilardan olishni rejalashtirmoqda. Oliy divizyondagi joyini saqlab qolishga intilayotgan jamoaning sport direktori jurnalistlar bilan uchrashuvda klub rejalarining transfer bozoridagi maqsadlari bilan o'rtoqlashdi. Suhbat chog'ida gap Roma hujumchisi Eldor Shomurodovga borib taqaldi. Biz hujum, maydon markazi va himoya chizig'imizni mashg'ulotlar va aniq maqsadga yo'naltirilgan harakatlarimiz evaziga rivojlantirishni istaymiz. Biz asosiy tarkibni mustahkamlashimiz lozim. Birinchi g'oya maqsadimizni qanday amalga oshirishni aniqlab olishdan iborat. Italiyalik va xorijlik futbolchilar bilan qay tarzda ish olib borishni bilib olishimiz talab etiladi. Nishonimizda Gianluca Gaetano bor, lekin Napoli uchun u juda qadrli futbolchi. Imkon topilsa biz uni mamnuniyat bilan kutib olardik, lekin Napolidan bu borada birorta xabar kelgani yo'q. Roma hujumchisi Eldor Shomurodov o'ziga xos va juda yaxshi sifatlarga ega. Lekin u keladigan bo'lsa, o'z ixtiyori bilan jamoamizni tanlash kerak bo'ladi. Yo'limiz juda mashaqqatli va bu jarayon kuchli ishtiyoqni talab etadi. Biz 4-yanvarda chempionat doirasida Juventusga qarshi uchrashuvgacha yangi futbolchilarni olishga harakat qilamiz. Eng asosiysi esa butun jamoa mavsumni davom ettirishga tayyor bo'lish kerak, deya o'z so'zlarini yakunlaydi Cremonese sport direktori. Italiya matbuotining bergan xabariga ko'ra, Cremonese'dan tashqari Monza, Sampdoriya, Torino, Bologna qishki transferlar vaqtida Roma bilan Shomurodov ijarasi bo'yicha muzokaraga kirishishga tayyor. Demak, qishki transferlar mavsumini diqqat bilan kuzatamiz. Shomurodovning faoliyatida yangi sahifa ochilishi ehtimoli katta. Xo'sh, sizningcha Eldor qaysi jamoaga o'tgani ma'qul? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring.